Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli ko'rilmalar. Istiqlol kunlik xabarlarini ko'rishingizni qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqin. Programımızda vatanımız Sharq Turkiston va dunyo kun tartibidagi eng muhim xabarlarni huzuringizga sunamiz. Qaynam sizda qitonglar ekranimizda bo'lsin. Bu yillik haj mavsumida yanada Uyg'ur hajilarining bo'lmasligi diqqat qo'zg'adi. Bu yil haj mavsumida islom ummatining bir parchasi bo'lgan Sharq Turkistonda yashayotgan Uyg'urlarning dunyo musulmonlari qatorida hajga bora olmaganligi diqqat tortgan bo'lib, bu holat Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan islom va musulmonlarga qaratgan terror siyosatining irqiy qirg'inchilik jinoyatining izchil davomlashayotganligini, Uyg'urlar diniy e'tiqod erkinligi, insoniy huquqlari kafolat qilingan holda bahuzur yashamoqda degan tashviqotlarning yolg'onchilikdan boshqa narsa emasligini isbotladi. Bu yil haj mavsumida ilgirki yillarga o'xshash Turkiya va boshqa davlatlardan kelgan Uyg'ur hajilardan boshqa Sharq Turkistondan birmi Uyg'ur haj ibodati qilish uchun Makkaga berishga ruxsat qilinmagan. Biz bu haqda Turkiya va boshqa davlatlardan Makkaga borgan Uyg'ur hajilarni ziyorat qildik. Uyg'ur hajilar ismini oshkorlamaslik sharti ostida ziyoratimizni qabul qildi. Ularning oshkorlashicha bu yillik Saudiyaga kelgan Xitoy haj umiki ichida Sharq Turkistondan kelgan Uyg'urlar ko'rinmagan. Xitoy bayrog'i besilgan kiyimlarni kiygan Xitoy haj umiki nazoratchilarning alohida kontrol qilishi ostida haj qilgan. Tungan hajilarga yaqinlashib, ahvol egilash orqali Xitoyning bu yillik haj mavsumida Uyg'urlarning haj ibodatiga ruxsat qilmaganligi Xitoy haj umiki ichida faqat Xitoyning Yunnan va Gansudan kelgan tungan hajilar bor ekanligidek ma'lumotga erishgan. Navbatda Xitoy Sharq Turkistonga zo'r mablag' salib sayohat o'rinlarini ta'sis qilib, har qaysi davlat amaldorlari, muxbirlari, tashkilot a'zolarini taklif qilib, sayohat o'rinlari va oldin tayyorlangan saxta ko'rinishlarni ziyorat qildirmoqda. Bu orqali ziyoratga kelgan kishilarda Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik yo'q ekan degan tushunishni shakllantirishga urinmoqda. Xitoy ilgirki yillarda tungan ayol hajilarga atlas ko'ynak, er hajilarga do'ppi kiydirib haj qildirish orqali xalqaroda kun tartibga kelgan Sharq Turkiston masalasida xalqaro jamiyatning ko'zini bo'yashga uringan bo'lib, Xitoyning ko'z bo'yamchiligi axborot vositalarida oshkorlanib rasvo bo'lgan edi. Xitoy bu qatimliq haj mavsumida islom dunyosining ko'zini tungan musulmonlar orqali bo'yashga harakat qilgan bo'lib, Xitoy tashviqot vositalari bu qatimni Xitoy haj umikini kuchab tashviq qilgan. Halbuki yaqinqi necha yil ichida Sharq Turkistonda islom va musulmonlarga qarshi terror siyosatini amaliyalashtirgan Xitoy yaqinqi yillardan beri Xitoydagi tungan musulmonlarga turlik cheklamalarni tadrijiy yo'lga qo'yishga boshlagan. Xitoy oldi bilan tungan ulamolarning yoshlarga diniy ta'lim tarbiya berishini cheklagan bo'lib, bo'ysunmagan ulamolarni qattiq jazolagan. Orqadan turlik bahonalar bilan masjidlarning munor va gumbazlarini majburiy chiqib, Xitoy uslubiga o'zgartgan. Bir qism masjidlarni har xil sabablar bilan chiqiyotgan. Bu jarayonda norozilik namoyishlari yuz bergan bo'lib, izchil norozilik bildirgan nurg'un tunganlar turmaga tashlangan. Xitoy Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik jinoyatining bir qismi bo'lgan islom dini va musulmonlarni bostirish siyosatini qattiq ijro qilib kelmoqda. Jumladan atalmish yangi qonunlarni tuzib chiqib, 2018 yildan 2022 yilgacha bo'lgan 5 yil ichida Sharq Turkistonda islom dinini xitoychilashtirishni qonunlashtirdi. Bu plan hozirmi davomli ijro qilinayotgan bo'lib, hozirga qadar 16 mingga yaqin masjid chiqib etildi yoki buzib etildi. Saqolgan bir qism masjidlar qavoqxona, choyxona degandek boshqa faoliyat sorunlariga o'zgartildi. Undan boshqa dinga aloqador barliq sharikatlar to'liq cheklangan bo'lib, xalq islomdan butunlay voz kechishga majburlandi. Shuning bilan birga Xitoy islom dunyosidan har xil nomlar bilan umak tashkillab, Sharq Turkistondagi oldin tayyorlangan cheklik o'rinlarni ziyorat qildirib, xalqning diniy, milliy kimligining butunlay qo'g'dalganligi, diniy erkinlikning to'liq kafolatga ega ekanligi haqida jar solmoqda. Xitoy Amerikaning Filippinni qo'llashidan bearam bo'lmoqda. Amerika taraf Xitoyning Filippin atrofidagi harakatlardan andisha qilayotganligini ta'kidlayotgan bo'lib, Xitoy Amerikaning Filippinni qo'llashidan qattiq bearam bo'lmoqda. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi 28-iyun Janubiy dengizda davom qilayotgan Xitoy bilan Filippin o'rtasidagi egalik huquqi talash tartish masalasini yana bir qatim tilg'a olib, Amerikani Filippinni o'z mayliga qo'yibotmaslik va qo'llamaslikka chaqirgan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Mao'ning qarallik muxbirlarni kutib olish yig'inida
Xitay bilan Filippinning 2-nji Thomas aralı atrofida kunsiri kuchayotgan ta'minlash transport majrosi haqida to'xtalib, araldagi jiddiylikning tub sababi Filippin. Filippin Xitay bilan bo'lgan hamkorlikdan yuz o'rib, hosil qilingan o'rtaq tunishga amal qilmay, Xitayning egalik huquqi va zamin butunligiga xiris qildi deb bildirilgan. Mauning so'zi yana Amerikaning Filippinning ig'vogarchiligini qo'llamasligi, mayliga qo'yibotmasligi hamda Janubiy dengizning tinchligi va muqimligini qo'g'dash uchun amaliy harakat qo'llanishi kerakligi haqida jar solgan. Xitay yillardan beri bu orollarning Xitoyga tabi ekanligini ko'p qatim da'vo qilgan. Filippin armiyasi 1999-yili urush paroxotini maqsadli bu yerga to'xtatgan bo'lib, Xitay uni so'rab ketishni talab qilgan. Filippinning mazkur urush paroxotiga o'rinlashtirilgan harbiy xodimlarga ta'minot yetkazish harakati doim Xitay dengiz qirg'og'i muhofazat paroxoti bilan surkilishni keltirib chiqargan. Bu xil doimlik to'qunish Filippinning ta'minlash paroxotiga buzg'unchilik qilib, Filippindagi bir qancha xodimni yaralandirgan. Filippin tashqi ishlar ministrligi oldingi oyda Xitoyning egalik huquqiga daxli ta'rus qilish qilmishini ayiblab, 2016-yili Gagadagi mangulik kesim sotining Filippin topshirgan Janubiy dengiz masalasi to'g'risidagi qarorining 716-chi moddasini naql keltirib, Xitoyning Janubiy dengizda beliq tutishni cheklash harakati doirasi Filippinning iqtisodiy rayonini o'z ichiga oladi. Cheklimining Xitoy bayrog'i esilgan beliqchilik kemalarini o'z ichiga olmasligi qonunsiz harakat degan edi. Xitoyga selingan chat al mablag'i uda 12 oy to'valligan. Xitoyga selingan chat al mablag'i uda 12 oy to'valligan bo'lib, Xitoy shirkatlari mablag' yurishtirishning qiyinligidan og'rinishga boshlagan. Amerika vazining 28 iyun xabar qilishicha, Xitoy savdo ministrligining eng yangi sonliq ma'lumotlarida ko'rsatilishicha, chat alning Xitoyga bevosita solgan mablag'i 5-nji oyda texnomo to'valligan bo'lib, bu xil ahvol uda 12 oy davomlashgan. Bu yilning oldingi 5 oyida Xitoy bevosita 56 milliard 800 million dollarlik chat al mablag'ini jalb qilgan. Bu mablag' o'xshash mazgildagiga solishtirganda 28.2% to'valligan. Xitoydagi bir qism egalik tikluvchilar mablag' yurishtirishning qiyinligidan og'rinib, bu sohada pul yo'q. Ilgirikiga o'xshamaydigani shuki, ilgiri agar sizda yaxshi plan bo'lsa, amalga oshirish fursatiga erisha olaydingiz. Ammo bugungi kunda undaq bo'lmayotdi, deyishgan. Xitoy tashqi perevod boshqarish idorasi bu yil 18 fevral e'lon qilgan sonliq ma'lumotda ko'rsatilishicha, Xitoy qabul qilgan xalqaroliq mablag' ichidagi bevosita mablag' qarzi o'tgan yili 33 milliard dollar oshgan. Bu sonliq ma'lumot Xitoyga solgan chat al mablag'i va mablag' solgan o'rinlarga munosabatli pul oborotini xotirlagan bo'lib, 2022 yildagiga solishtirganda 82% to'valligan. Bu sonliq ma'lumot bo'yicha bo'lganda Xitoyga solingan chat al mablag'i 1993 yildan buyonki eng tuban saviyaga tushib qolgan. Biden bilan Trump birinchi qatimliq munozarasini oxirlashtirdi. Amerikada 5 noyabr o'tkazildigan prezidentlik saylovi uchun raqobatlashadigan demokratlar nomzodi hozirgi prezident Jo Biden bilan jumhuriyatchilar nomzodi sobiq prezident Donald Trump 27 iyun CNN kanalida birinchi qatim munozaraga tushdi. Munozaraning tashqi siyosatga munosabatli qismida ikki nomzoddan Ukraina Rossiya urushi va Isroilning 7 oktyabrdan boshlab qilayotgan hujumlari to'g'risida savollar so'raldi. Donald Trump Amerika askarlarining Bidenga chidab turolmaganligini ilgari surib, agar men bo'lgan bo'lsam, bu krizis hargiz yuz bermaydi. Men prezidentlikka saylansam, ishxoniga bormay turibla Putin bilan Ukraina o'rtasidagi bu krizisni oxirlashtiraman, dedi. Prezident Biden bo'lsa, Trumpning deganlarining quruq gap ekanligini eskertib, Rossiya prezidenti Vladimir Putinning urush jinoyatchisi ekanligini, agar Ukrainada to'sib qilinmasa, Shimoliy Atlantik Akti tashkilotining boshqa a'zolariga hujum qilinadiganligini o'tirg'i qo'ydi. Biden G'azza masalasiga qarata urush to'xtatish suhbati uchun zo'r tirishchanlik ko'rsatganligini, bu jarayonda Isroilni ko'p qo'llaganligini faqat nubusi zich bo'lgan rayonlardala ishiltishga mos kelmaydigan iyg'ir tipliq bomba bilan ta'minlashni to'xtatganligini bayon qilish bilan kupaylandi. Trump Bidenni Isroilning ishini butkizib olishiga ruxsat qilmaslik bilan ayibladi. U rayon tinchligining amalga oshishi uchun mustaqil Falastinning qurilishini qo'llamsiz degan savolga buni ko'rishga majburmiz deb qisqa javob berdi. 90 minutlik naq maydon munozarasi oxirlashgandan keyin Trump bilan Biden yana qo'l siqishmaylar sahnadan ayrildi.
Hürmetli körülmelerimiz, şuna kılıp bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah ertik programımızı görüşürüz. Aman boğazlar. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.